Kecha soat 11 bo'ldi. Xargosdan o'rtoqlar Qashqarga haydagan avtobusimiz keldi, xudo xolis. Ko'rib turganinglardek, nimaga Xargosdan primo urmadinglar deyishinglar mumkin. O'chirib 3 hafta bo'lib ketgan. Shu sababli Xargosdan Qashqarga olib keltiramiz. Qashqarda tushirib turib, boshqa O'zbekistonni yoki Qirg'iziston treyleriga ortib turib, keyin bu yerdan yuboramiz. Maqsad aniq, niyat xolis, tez olib borib berish maqsadimiz. Ko'ryapsizlar, bu Xongchimanlik emas. Xo'p, chempionlarimiz kelgan. Mana bu yerda BYD Yuan Plus ko'pchilik so'raganda 18700 dollar VIP tashkil qilib beramiz. Chempion ko'pchilik so'raganda mana 1 ikkita oqi bor, o'rtoqlar sotilmagan 21600 dollardan VIP tashkil qilib beramiz. Shoshib qolasizlar faqat. Donfei Pay 008larimiz bular sotilgan. Boshqa skladimizda naqd turibdi, sotamiz. 22800 dollar VIP tashkil. Tereshkada sotilayotgan gibrid avtomobil. Rastamoshkasi hamma qizu 7800 dollar. Plus bot rastamoshkasi. O'rtoqlar, ko'ryapsizlar, kecha suvni suv demasdan avtobazda sizlar uchun ishlab yotibdi. Xudo xolisa, buyurtma uchun Nodir ukamga aloqa chiqsanglar, xudo xolisa, buyurtma berishingiz mumkin va bu yerdan men o'zim shunaqa avtobusga ortib boraman va O'zbekistonga eson-omon, eng glavnisi ishonchli bo'lib yetib boradi. Avtobaza har doimgidek xalq uchun xizmatda.